Ayrim insanlar bana bunday çıkındılarını maksus ödüşke taşlaşadı. Lekin ko'pchiliklari ise bunun aksini qilishadi. Tuman markazida yo'l chetlarida uchraydigan har xil turdagi chiqindilarni hech kim o'z xohishi bilan tozalay demaydi. Ekologiya xodimlari nazorati hamda obodonlashtirish, toza hududdagi xodimlari mehnatlarini qadrlamaslikni ba'zi bir qo'shtirnoq ichidagi odamlar misolida ko'rishimiz mumkin. Oyligimiz bir stavka 1.300.000 so'm. Bu yetadimi? Bu yana ovqat puli ham bor, qo'shimcha daligimiz bor. Har kvartalni to'lanadi, 450.000 so'mdan berib turiladi. Har anoda oyda kvartal oxirida yetadi, Xudoga shukr. Mana shu ishimizni, kasbimizni orqasidan oilamizni boqayapmiz. Mana qizimizni chiqaryapmiz, o'g'illarimizni uylantiryapmiz. Xola, ishlaringiz qiyin emasmi? Ishlarimiz qiyin, senim. Mana shu issiqlarda, sovuqlarda ishlaymiz. 8dan soat 5 gacha ishimiz bo'ladi. Shuni insofsizlar borki, bizga yettalab shipirib, shunchalik toza qilsak, yana duch kelgan joyiga tashlab o'tib ketaveradi. Ekologiya xodimlari va shunga mas'ul xodimlar bo'lmaganida bu yo'llar, ko'chalar, bekatlar, istirohat bog'lari butun bir tuman toza va ozoda bo'lmas edi. Hozir kunda Oqdaryo tumanida chekka qishloqlar belgilanmagan joylarga chiqindi tashlash holatlari juda ko'p uchramoqda. Loy shaharchasida ham belgilanmagan joylarda chiqindi tashlash, latogichlariga tashlash, chiqindi qutilariga tashlamaslik holatlari ko'proq uchramoqda. Bunda aholidan o'z-o'zidaligi, tozaligi to'g'risida tushunchalar berilib borilmoqda. Biz fuqarolardan shuni iltimos qilardikki, o'z shahrimizni toza ozoda saqlashga hammamiz birgalikda hissa qo'shaylik. Yurtimiz tozaligiga barchamiz bir bo'lsakgina o'z hissamizni qo'sha olamiz. Aziz tumandoshlar, hududimiz tozaligi uchun bee'tibor bo'lmaylik. Yulduz Ismoilova va Umidxon Ma'rufov Oqdaryodan tayyorlandi.